va blogerlar aholi xonadonlariga o'rnatilayotgan aqlli gaz hisoblagichlar va olis tog'li hududlarga yetkazilayotgan suyultirilgan gaz jarayonlari bilan tanishdi. Surxondaryo viloyat hokimligi hudud gaz Surxondaryo gaz ta'minoti filiali jurnalistlar ijodiy uyushmasi Surxondaryo viloyat bo'limi hamkorligida Boysun tumaniga uyushtirilgan press-turda ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalist va blogerlar hududlarda aholi xonadonlariga o'rnatilayotgan aqlli gaz hisoblagichlar va olis tog'li hududlarga suyultirilgan gazni yetkazib berish jarayonlari bilan tanishdilar. Hudud gaz Surxondaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan 2020-2021 yillarda tabiiy gaz iste'molchilariga tabiiy gaz hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish doirasida jami Surxondaryo viloyati uchun 17833 ta tabiiy gaz iste'molchilariga aqlli gaz hisoblagichlar o'rnatilishi rejalashtirilgan. Hozirgi kunda viloyatimizning barcha tuman va shahar aholi xonadonlariga zamonaviy elektron gaz hisoblash uskunalarini reja grafik asosida namunaviy tarzda o'rnatish ishlari olib borilmoqda. Bu jarayonlarni Boysun tumanida ham ko'rish mumkin. Misol uchun Uzun tumanida qo'yilgan aqlli hisoblagichlarda men biz yuqorisini kuzatganimiz yo'q-da, nima uchun bu yerda yuqorisi qo'yilyapti? Xo'p. Yuqorisi nima bajaradi? Bu mini GRP hisoblanadi, regulyator. 2 bosqichli gaz tarmoq tizimiga o'tish. Biz hozir hovli uylarda 2 bosqichli gaz tarmoq tizimiga o'tkazamiz. Bu nima degani? Yuqori va o'rta bosim bo'ladi. O'rta bosim mana bu yerda hozir eng kamida 1000 mm suv ustunida gaz kelib turadi. Oldingi gaz berish tizimidan 10 barobar ko'proq. 10 barobar ko'proq gaz kelib turadi. Bu o'zi regulyatorga qilarda mana schyotchikimizga 150 mm suv ustunida gaz o'tkazib beradi. Bosimni nima beradi? Bosim rostlovchi. Bosim rostlovchi vazifasini bajaradi. Demak, hozir eski uchuvchik bilan buni farqini ham aytib ketingizlar. Eski schyotchik bilan buni farqi, bu aqlli schyotchik. Uchta asosiy funksiyasi bor. Qarzdorlikka chiqarmaslik. Xonadonni masofadan boshqarish. Uchinchisi xonadonga xavfsiz gaz yetkazib berish. Xavfsiz gaz yetkazib berish nima degani? Mana trassada gaz o'chdimi? Xonadon ichida gaz yonib turgan bo'lsa, mana klapini trassada gaz o'chgandan keyin avtomatik o'chiradi. Gaz kelib qolsa ham keyin o'tkazmaydi. Gaz kelib qolsa ham o'tkazmaydi. Xonadondan masofa qanday bo'lsa yaxshi. Mana sim kartasi bor ichida. Sim kartasi bor. Markaziy kompyuterga ulangan har bir sim karta. Har bir sim karta. Biz hozir asosan Uzmobile, keyin UMS bilan shartnomasi bor respublikamizda. Ikkovidan sim karta olgan. Qayerda antennasi yaxshi bo'lsa, o'sha hududda sim kartasi olgan. Keyin abonent bunga pul to'laydimi yo'qmi? Nima uchun? Sim karta uchunmi? Gaz hisoblagich uchun. Abonent gaz hisoblagich uchun pul to'lamaydi. Ta'kidlash joiz, tabiiy gazni hisobga olishni nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimini tatbiq etish orqali qarzdorlik bilan bog'liq muammo va uzilishlarning oldi olinishi bilan birga yo'qotishlar hamda tabiiy gazdan noqonuniy foydalanish holatlari to'g'risida ta'minotchini vaqtida ogohlantirilishiga erishiladi. Aqlli hisoblagichlar iste'molchilarning yoqilg'i sarfini yuqori aniqlik bilan o'lchab, real vaqt rejimida markazga ma'lumotlarni uzatadi. Hisoblagich xuddi mobil telefon kabi sim karta va akkumulyator batareyada ishlaydi hamda dispetcherlik xizmatiga to'g'ridan-to'g'ri simsiz aloqa yordamida ulanadi. Dispetcher o'z monitorida qaysi xonadonga ayni daqiqada qancha miqdorda gaz berilmoqda, qaysi biriga umuman berilmayapti, qayerda qanday nosozlik bor, barchasini nazorat qilib turadi va hisoblagichda qarz yuzaga kelishi bilanoq inson aralashuvisiz gaz berish iste'molchi tomonidan pul to'langunga qadar to'xtatiladi. Muhtaram prezidentimizning viloyatimizga qilgan tashriflari davomida berilgan topshiriqlarga asosan 2015 yilda Boysun tumani Inkobod mahallasi hududida oylik quvvati 650 tonnaga teng bo'lgan suyultirilgan gaz to'ldirish shaxobchasi qurib bitkazilgan. Ushbu gaz to'ldirish shaxobchasi bugungi kunda viloyatning Boysun va Sherobod tumanlari aholisiga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Ma'lum bir summa hisob qo'yasizlar, 22400 so'm. Gaz balondan mana stikerga qo'yib yechib olsalaring bo'ladi. Buning bu tizimda yo'lga qo'yilgani ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash maqsadida. Haligi 22400 so'mdan ko'p oldi, 25000 oldi, 30000 oldi degan gap so'zlarni yo'qotish maqsadida amalga oshirilyapti. Mana ko'rganlaringizdek, har bir gaz tarqatish shaxobchamizda nazorat tarozi bilan qo'yilgan. Nazorat tarozimizda mutaxassisimiz ko'rib to'ldiradi. Har bir to'ldirayotgan jarayonlarni nazorat turgan kameralarimiz bu Toshkent bilan viloyat gazda muhrlanib turibdi bu.
kim noqonuni harakatlar qilib, bu yerda kilosi kam nima qilsa, o'sha nimaga gaz tarqatish shoxobchasidagi xodimga chora ko'riladi. Shoxobchada 16 nafar malakali muhandis va texnik xodimlar faoliyat yuritmoqda. Ishchi xodimlarga qulay ish sharoitini yaratish maqsadida shu yerning o'zida ovqatlanish, dam olish va yuvinish xonalari mavjud. Bu maxsus gaz tashiydigan suyultirilgan uglevodorod gazini olib kelib, u yerdan qo'yiladi. Xo'p, shu gazni hozir ventillarni ochib, boyagi kompressor so'ruvchi u yerga so'rib, taroziga maxsus balonlarga quyiladi. Vazifasi shu saqlanadigan joy. Gazimiz kelgan zavodlardan kelgan sho'rtan muborak MCG hali gaz zavodlardan kelgan gazni saqlaydigan joyimiz. Qiziganda bu yer oldinlari haqiqatan ham biz oldin muzrobatda ishlaganda issiq edi. Bu yerlarda ehtiyoj yo'q ekan, to'g'risi. Salqin, mana o'zlaringiz ham ko'rib guvohi bo'lasizlar, terlamaydi odam, hech qanday issiqlik menimcha ta'sir. Nechta gradus ob-havoga chidamli? Bular endi o'rtacha sredni 40-42 gradusgacha. Bemalol bu yerda hozir masalan men o'zim ham guvohi bo'ldim. Issiqlik u darajada kuchli emas bu yerda. Boshqa tumanlarga nisbatan tog'li hudud bo'lgani uchun Jarqo'rg'onda ko'rdingiz? Ha, u juda ko'milgan Jarqo'rg'onda ko'rganmiz. Bu yerda ehtiyoj yo'q. Ob-havomiz salqin. Bugunga kelib yurtimizning barcha hududlari o'z vaqtida tabiiy va suyultirilgan gaz bilan ta'minlanmoqda. Aholini suyultirilgan gaz bilan ta'minlashda yetarlicha qiyinchiliklar bor. Masalan, tog'oldi hududlarga faqatgina maxsus yo'l tanlamas Kamaz avtotransporti bilan olib borilmoqda. Xususan Boysun tuman gaz bo'limi xizmat qiladigan hududda 19745 ta suyultirilgan gaz iste'molchilari mavjud bo'lib, shundan tog'oldi mahallalarida 1052 ta xonadon istiqomat qiladi. Aholi xonadonlariga bir oyda 12635 kilogram suyultirilgan gaz fondi ajratilgan bo'lib, muntazam 45-40 kunda yetkazib berish ishlari amalga oshirilmoqda. Boysun tumani viloyatimiz markazidan qariyb 150 km uzoqlikda joylashgan. Ushbu tumanda dehqon, dug'oba, o'rmoncha xo'jayitot qishloqlari joylashgan bo'lib, viloyatimiz markazidan qariyb 260 km uzoqlikda joylashgan. Ushbu qishloqqa Boysun tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan qishning qurovli kunlarida ham, yozning issiq jazirama kunlarida ham suyultirilgan gaz ta'minoti bilan uzluksiz ravishda aholiga yetkazib berilmoqda. Tashkil etilgan press-turda ishtirokchilar Boysun tumanidagi Dug'oba qishlog'iga past balandlardan iborat tog'li yo'llardan Boysun tuman gaz bo'limi xodimlari tomonidan suyultirilgan gaz balonlarining mazkur hudud aholisiga yetkazib berish jarayonlari bilan tanishdi.